Tabiiy olma sirkamiz 45 ming so'mdan narxlangan, стандартный баклажка da bo'ladi. Olcha siropimiz yarim litrli баклажка da 80 mingdan narxlangan va ikkalasi ham 20-25 kunga yetadi. Viloyatlarga через BTS pochta orqali chiqaramiz. Shahar ichi доставка xizmatlarimiz mavjud. Telefon nomer, lokatsiyangizni Telegram raqam asosida qoldirib qo'yishingizni iltimos qilaman. Mahsulotimiz olma sirkasi immunitet ko'taradi va qonni suyultirib berish vazifasini bajaradi. Qoni suyuq insonni organizmida ortiqcha kasalliklar bo'lmaydi. Olcha siropimiz gemoglobinni inshaalloh 100% ko'taradi. Homiladorlarga ham bemalol mumkin. 1 yoshdan boshlab farzandinglarga olma sirkasini ham, olcha siropini ham bemalol bersanglar bo'ladi. Gemoglobin ko'tarib beruvchi olcha siroplarimiz bugungi kunda eng yaxshi natijani beryapti va energiyasi past bo'lsa, albatta uni ham ko'tarib beradi. Tabiiy mahsulotlarimizni ulgurib olishinglarni tavsiya qilaman. Bugungi kunda eng yaxshi natijani berayotgan va eng asosiysi, отзыв lari barchasi klientlarning отзыв i hisoblanadi. Ulgurib olishinglarni tavsiya qilaman.